eigentlich halt, wenn nur Englisch. We're gonna get on the subway. Like, you need to know how to use it.
bir de. Olib yo'da musiqa qo'yilgan uchun ozgina gapirishga qo'rqayapman va Miss Diorni gullar festivalidagi prezentatsiyasidaman. Bu yerda har xil Miss Diorni I'm sorry. Video ko'rib o'tib ketmoqchi bo'ldim. Yaralish tarixi, galereyalari, qayerlardan qanaqa qilib gullarni iforini olish, fabrikalari hammasi haqida ma'lumotlar, rasmlar, tarixi hammasi haqida ma'lumotlar kiritilgan. To'g'risi menda unchalik qiziqmas bu. Bilmayman nimaga unchalik qiziqmas, no amerikaliklar mana hozir magazin ochildi, ertalabdan kelib olishgan, juda ham tarixi bilan qiziqib, ko'rib, kuzatib, o'qib, tekshirib, mana shunaqa qilib tomosha qilishyapti. И bularni shunaqa qiziqish bilan tomosha qilishi har doim menga mana shunaqa muzeylarga, bir joylarga borganda odam o'zini qanaqa tutish kerakligini qanchalar hamma narsaga qiziqish bilan, e'tibor bilan e'tibor qaratish kerakligini o'rgatadi. Bu interesni to'g'risi juda ham. Menga bu yerda gullar festivali va bu yerda taqdim etilayotgan har xil gullarni, ularni tarixi, atirlar, mana masalan, mana bu yerda har xil kremlar va serumlarni gullarni orasiga qo'yib qo'yilgan va aynan mana shunaqa gullardan dushilani hidini yaralishi haqida ma'lumotlar kiritilgan. Menga bularni kuzatishdan ko'ra amerikaliklarni o'zini tutishi shu ko'proq qiziq. Shularni ko'proq kuzataman. Bilmayman nimagadir. Ko'p narsa o'rganaman, конечно, bularni o'zini tutishini kuzatganimda. Qaranglar, magazin haligina ochildi. Уже odam rasa ko'p. Obedga yaqin, ayniqsa kechki payt yurish talpa bo'lib qoladi. To'y tiqilinch bo'lib qoladi juda ham. Odam ko'p bo'ladi demoqchiman. Bu yerda mana mamnaqa joylar qilib qo'yilgan spetsialni atirlarni sotadigan. Mana bu yerda esa qaranglar. Serumlarni tekshirib, bemalol o'zingizda sinab ko'rishingiz uchun ham joylar ajratilgan. Juda ham zo'r. Mana atirlarni qo'yib qo'yishgan. Kimdir sotib olmoqchi bo'lsa xullas zo'r. Bu yil demak Dior uchun ko'proq e'tibor qaratilgan.
ta ola sizlarga bir narsalar ko'rsatmoqchiman. Hozirgina o'zimga ko'k choy damladim va 3 xil gul soldim. Atirgul, lavanda hamda mana bu oq jasmin guli. Koreyslarni, xitoylilarni magazinidan quritilganini, aynan choy uchun mo'ljallanganini olaman. Juda ham choyda ham mazali qiladi. Shunaqa yoqimli ifor beradi va eng muhimi ichayotgan choyingiz mana shunaqa chiroyli ko'rinishga keltirib, prem ekzotika men uchun bu. Ichish mumkin va bu yerda mana manba yoqimli hid chiqarib turadigan sham. Buni hidiga maza qilib mana shunaqa chiroyli choy ichaman. Sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan narsam buni qaranglar. O'zbekistondagilar uchun, конечно, bu oddiy anaqa holat, no Amerikadagilar uchun prem mechta kecha xo'jayinim sumalak olib keldilar. Ikkita mana mana shu idishdagisi. Demak $10 $9.99. O'zi mana kechik-kechik payt olib keldilar. Hozir anchasini hozirgacha o'zi yeb tugatdik. Men kecha ozgina tatib ko'rdim faqat bismillah deb. No unaqa to'yib yemadim. Buni xo'jayinim yeganlar yaxshi ko'rib. Hozir o'zim ham yemoqchiman. Qaranglar, issiq choy, sumalak, prem O'zbekistondagi raqam. Kecha pechenye patir qildim. Buni bilsalaringiz kerak, vodiylilar. Vodiyni perevalida sotiladi. Pechenye patir sariyog' va sutdan qilinadi. Qotib qolsa ham maza qilib yeyiladigan. Kecha ikkita qilgandim. Hozir imoniga ozgina bo'lib berdim. Va o'zim ham endi maza qilib choy bilan shamma shirin hidini iforida mast bo'lib chiroyli choy bilan zavtrak qilib olaman. Va sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lganim, aytmoqchi bo'lganim, Amerikada tarzi sumalaklar ham tayyorlanib sotiladi. To есть O'zbekistonda nimaki bor bo'lsa, hozir hammasi Amerikada ham bor. Qaranglar, maza. Xullas, bu yil mana biz ham sumalak tatib ko'rdik. Shunga manasanmi? Okay. Ay. Qaysini olasan? Okay. Be careful, Imona, okay? Imona, hi, Kigen. Bor rahmat degan. Thank you deb borib. Qattiq ayt. Qattiq ayt thank you deb. Thank you. Yo'q.